الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدردان برادرلر أكوكي أوبا سنجلر، بغن inshaalloh robbil alamin vodiy taraflariga yo'lga chiqdim. Tezlik bilan borib qaytish rejam bor. Onamni olib qaytib kelaman Toshkentga inshaalloh. Yo'lda shu shomga qadar ozgina vaqt bor ekan, ba'zi gaplarni, mulohazalarni bildirmoqchiman. Mulohazalardan biri, shu kunlarda taxminan 4 yo 5 ga yaqin odamlardan, bizga yaqin odamlardan men haqimda, masalan, taksiga o'tirgan yoki o'zining tanishlari orqali gaplashgan odamlarni bir necha salbiy fikrlarni ochiq-oydin gapirganligini, ya'ni meni to'g'rimda har turli salbiy fikrlarni va buni o'ziga ham ayta olayman, yuzma-yuz gaplasha olayman, falon narsa degan, piston narsa degan da'voni qilganlarini guvohi bo'ldim. Ko'p bo'lgani yo'q, 4 kun 5 kunning ichida shu narsalar bo'ldi. Deyarli har kuni shom namozidan keyin ularni o'zimizning ofisimizga o'sha uchrashib ko'rishgan bolalarga tavsiya qildim, kelsin. Avvalo kela olmaydi menimcha, chunki bunday narsalar yolg'on ustiga quriladi. Tuhmat, bo'xton ustiga bunaqangi noto'g'ri fikrlarni o'rnatib oladi odamlar. O'zlari ishonishni xohlagan nafsiga ishonmagan odamlar, ularga haqiqat kerak emas. Ularga iloji boricha shunaqangi noto'g'ri informatsiyalardan xulosalar kerak dedim ko'pchiligiga va bu isbot bo'lyaptiki, birortalari hali kelib men bilan yuzma-yuz gaplasha olganlari yo'q. Lekin umumiy bularni birlashtirib turgan mavzu bor, montaj mavzusi. Abdulloh Zufar va Mahmud Abdulmo'min kabi toifalarning trollari bor. Ular montaj ishlarini amalga oshirib, musulmonlarni yomonotlik qilishlik uchun xossatan mening gaplarimni olib kesib turli xil roliklarni yasashgan. Shu roliklarni aylantirishaveradi. Yolg'onligini bilishadi, toki yolg'onligi fosh bo'lgunga qadar qurbonlikka odam tanlashadi. Shu rolikka aldansa-da, odamlar qurbon bo'lsa, haqiqatdan mahrum qolsa, haqni eshitishlikdan bu to'ssa. Alloh subhanahu va taolo Luqmon surasida 6-chi oyat menimcha marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidaha huzwa. Ulaika lahum azabun muhin. Sadaqallahu alazim. Mana bu oyati karima avvalo o'sha qadimda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning haq da'vatlarini ko'lanka ostiga olish uchun odamlar turli xil mazomirlar, qo'shiqlar, asotirlar, qadimgi odamlarning hikoyalari, rustamlarning qahramonliklari to'g'risidagi tarixiy voqea afsonalarni borib, Fors o'lkalaridan, o'sha o'zlarining tijorat markazlaridan sotib olib kelishib, Makka-i Mukarramada payg'ambar alayhisolatu vasallam da'vat qilishi mumkin bo'lgan maydonlarda mana shu ishlarni qilishardi. Mushriklar sotib olishib shu qissalarni, har turli narsalarni, payg'ambar alayhisolatu vasallamning gaplarini obro'sizlantirish uchun ishlatishardi. Sahobalar ichidan aynan shu lahval hadis nima degan gapni qasdan, ya'ni Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat bor, Mujohiddan, ya'ni mufassirlarimizdan, Muqotildan, Ibn Abbosdan, salaf sahobalarning mufassiri bo'lgan, Xibrul Ummi bo'lgan zotlardan rivoyatlar bor. Ya'ni o'sha Allohning yo'lidan adashtirish uchun ishlatiladigan har qanday narsalar ichida o'sha mazomir, g'ino, musiqa yoki Allohning yo'lini
to'sishlik uchun ishlatadigan har qanday vositalarni aytishgan. Hamma umumiy gapni yig'ib kelsangiz shu chiqadi. G'ino to'g'risida alohida urg'ular bor, lekin aynan g'inoni o'zigina emas. Oyat shuni ishora qiladi. Va minan nasi, odamlardan shunday insonlar bor. Man yashtari, shunday insonlarki sotib oladilar. Nimani? Lahval hadis. Bekorchi gaplarni sotib oladilar. O'sha bekorchi gap umumiy ma'noda kelyapti. Nimasi, nimaligi to'g'risida oyatning davomi bizga ma'lumot beradi. Li yudilla an sabilillah. Allohning yo'lidan odamlarni adashtirish uchun bu gaplarni sotib olishadi. Lahval hadisni sotib olishadi. Maqsadlari nima? Allohning yo'lidan odamlarni adashtirish uchun. Va huzuva va masxarabozlik uchun. Huzuva o'zi bu past sanashlik, hazu qilish, ya'ni arab tilida buni o'zini xos xususiy lug'ati bor. Mutlaq qilib aytganda Allohning diniga muqobil, muxolif bo'lishlik uchun shunday o'yinlarni qilishadi. Mushriklar bu ishlarni qilishgan. O'shaning uchun Alloh taolo bu oyatni nozil qilgan. Va bu oyatning kuchi, quvvati, ma'nosi qiyomatga qadar boqiy qoladi. O'sha masalan bizni hayotimizda, umrimizda o'zimizga quloq solishi mumkin bo'lgan gapimizga labbay degan odamlarni birortasini Allohning dinidan qaytarganimiz yo'q. Allohning diniga chaqiryapmiz. Noto'g'ri talqin qilayotgan odamlarni ilmiy asosda xatolarini oshkor qilyapmiz. Va o'sha noto'g'ri talqin qilib olgan odamlar o'zlarini ishlarini islom deb nomlab olishib, ularga qarshi gapirsak, islomga qarshi gapiryapti deb, shuni orqasidan montaj ishlarini qilishyapti. Montajni tagi yolg'on. Yolg'on gaplar. O'sha boshi oxirini surishtirmasangiz, u montajdan boshqa har qanday odamni ham yomonotlik qilish mumkin. Shuning uchun men buni murojaat sifatida aytib qo'ymoqchiman. Kim men haqimda yoki bizni faoliyatlarimiz haqida shubhaga borsa, ya'ni bizni o'shunaqangi montajlar orqali bir xulosalab olgan bo'lsa, ochiqmiz. Hech qachon bahsdan, madaniy dialogdan qochmaganmiz. Doim madaniy suratdagi suhbatga tayyor ekanligimizni aytganmiz. Bu masalalarga madaniy suhbatga kela olmagan odamlar sizlarga aytib qo'yay. Alloh taoloning alamlantiruvchi azobi aniq. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shaxsi meni shaxsimga nisbatan bo'lgan adovatlarni tushunaman. Ba'zi odamlarda bir shaxsga nisbatan jinni suymaslik bo'ladi. Eyvalloh, yomon ko'rsangiz yomon ko'ravering. Lekin din haqidagi gaplarimizni, shariat haqidagi gaplarimizni, dinni noto'g'ri talqin qilayotgan salafiylar, xavorijlar, hizbiylar, mu'tazilalar, turli rofizalarga qarshi aytayotgan gaplarimizni montaj qilib, bu gaplarni o'zlaricha ko'lanka ostiga, ikkinchi planga tushirishga urinayotganlar yuqoridagi oyati karimaning sababi nuzuliga aynan tushadilar. Yo tushmaydi desalar, chiqsinlar gaplashaylik. Nimaga tushmaydi? Nimaga kelisha olmayapti? Chunki montaj, yolg'on. Tuhmatga ishonib olishgan va tuhmat orqali bir odamni yomonlab yurishlikni o'zlariga ma'qul kasb qilib olishgan. Eyvalloh, kim qaysi yo'lni tanlasa, o'sha yo'lda tiriladi. Har kim o'zining maslagi, niyatiga ko'ra tiriladi. Bundan bizni shubhamiz yo'qda. Lekin biz rahmimiz kelayotgan ba'zi odamlar bor. Shularga aldanib, montaj qilib musulmonlarni obro'siga tajovuz qilayotgan odamlarga aldanib yurganlar, o'sha Allohning man qilgan, qaytargan harom ishlariga qo'l urayotgan odamlar. O'sha montajlardan bittasi Sodiq Samarqandiyni Alloh osmonda mana Abu Hanifa shunaqa degan gapiga bergan raddiya. Alloh osmondami, osmonda emasmi degan odam kofir bo'ladi degan gap Abu Hanifaga tegishli emas. Deganman bir joyda. Boshqa bir joyda bu haqda gap so'rashganda Abu Hanifaga tegishli, lekin bu gapni Abu Hanifaga tegishli emasligini ham aytishgan deganman avvalgi suhbat. O'sha ikkinchi qismini kesib tashlashib, o'rtada montaj yasashyapti-da, shu gaplarni aylantirishyapti. Xuddi men ikki xil gap gapirgandek. Tabiiy. Xato bo'lishi mumkin, ba'zida ikki xil gap gapirishingiz mumkin, ba'zida ba'zi kitoblarni ko'rish natijasida fikrlaringiz o'zgarishi mumkin. Bu juda katta odamni
ya'ni musibat emas, xatoni to'g'rilab borishlikda barchamiz tengmiz, maydondamiz. Lekin Alloh osmonda makon jihatidan osmonda o'tiribdi degan gapni quvvatlashni boshlayotgan salafiylarga aytib qo'yamanki, unga ergashayotgan odamlarga ham shuni aytib qo'yayki, noto'g'ri joyga ketyaptilar. Islom, shariat, sahoba, Nabiy sallallohu alayhi vasallam birortalari Allohga makon jihatidan osmonda degan ta'vilni berishmagan. Bu bugungi salafiy tushunchadagi odamlar Maturidiy, Ash'ariylar ta'vil qiladi deb ta'na qilishyapti-ku. Aslida tagini surishtiringdi. Allohga makon isbot berish natijasida o'zlari ta'vil qilishyapti. Sahobalardan keltiring, Alloh osmonda makon jihatidan degan gapni keltiring. Yo'q, unaqa gap yo'q. Fissamoni hamma isbot qiladi. Lekin makon jihatidan deyishlik xashaviylarning ishi. Makon nisbat berish salafiylarning ishi. Ahli sunna val jamoaning aqidasida makon ta'vili yo'q. Allohga makon nisbat bermaymiz. Nimaga? Bu insonlar o'zi o'ylab chiqqan qoida emas. Qur'ondagi oyatga muvofiq. Alloh taolo nima dedi? Laysa kamitlihi shay va huwa as-sami'ul basir dedi. Alloh taolo masal misolda hech kimga o'xshamaydi. Hech bir jihatdan Allohga o'xshash yo'q. Bu ya'ni kimni mujassimalarni raddiyasi mana shu oyat. Oyatning davomi murji'alarning raddiyasi. Ya'ni eshitish va ko'rish sifati Allohga sobitdir degan uchun Alloh taolo va huvas samiul basir degan. Ash'arilar sam' va basar kalimasiga alohida bir qancha boblar ochishgan. Endi bismillah. Yana bitta tarixda bo'lib o'tgan voqealardan bizga har doim bu tuhmatlarni, bo'xtonlarni yopishtirishga urinadiganlar doim o'shani qo'zg'ashadi. Eski isbot bo'lgan, ya'ni isboti topilgan Xayrulloh Hamidov birodarimizga tuhmat qilishganlari uchun men ba'zi voqealarni ochiqlash maqsadida Xayrulloh Hamidovni bu voqealar, bu hodisalarga mutlaqo aloqasi yo'q degan suhbatimni ham chaynashyapti shuni ham. Haqiqatda u isbotlangan, menga tuhmat qilgan bir sharlatan iflosning noskashni oilasidagi odamni sud qarori bilan tuhmatchi ekanligi isbotlangan. Menga qilgan tuhmatlariga oxiri majbur bo'lganmiz. Tuhmat qilavergan, tuhmat qilavergan. Tuhmat shu darajada ko'payib ketdiki, bizni ustimizdan 02 ga boshqa joyga yozaverdi, yo bizni chaqirishaverdi. Keyin majbur bo'ldik bizga yozgan o'sha iflos axlat chelakni qarshi o'zimiz yozdik keyin. Yozganimizdan keyin sud bizni foydamizga qaror chiqardi. Qo'limizda qaror turibdi. O'sha odamning tuhmatchi, bo'xtonchi ekanligi. Undan tashqari bir oila bor. Navoiylik o'zi tagi, Karmanalik. Hozir shu Toshkentda yuradi. Jigari kasal bola bor. Hasad o'tida qovurilgan, ya'ni hali u dunyoga bormasdan dunyoni o'zida jahannam olovida yonib turgan odamlar bor. Ya'ni hasad olovini shunaqa ta'riflashadi. Hasadgo'y odamlar bor. Ular hozirgi kunlarda uyqulari qochgan. Nima qilishni bilishmayapti. Shu nima qilib bo'lsa ham bizni dahriyga murojaat qilib bo'lsa ham yoki tuhmat qilib bo'lsa ham yo'q qilishlik harakatida qilyapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Ular harakat qilgan sari Alloh taolo bizga zafar beryapti. O'shalardan bittasi aytayaptiki, Zayniddin Asqarovni Abror Muxtor Ali jiyani deyapti. Zayniddin Asqarov Xorazon lashkarlari nomi bilan, Turkiston lashkarlari nomi bilan Tohir Yo'ldosh amirligida terror tashkiloti tuzilib, jinoiy faoliyat olib borgan to'daning so'zchisi edi, ya'ni axborot vakili edi. U Zubayr oti bilan menimcha faoliyat yuritardi. Keyin 99-chi voqealar hodisalarida Turkiyadan buni O'zbekistonga deportatsiya qilishdi. Bu joyda qamaldi, juda ko'p ishlar bor. Zayniddin Asqarovni YouTube ga kirib izlasanglar topasizlar. Va u dunyodan o'tib ketdi. Musulmon odam edi, Alloh rahmat qilsin deymiz. Lekin
oborgan faoliyatlari islomiy tushunchalarni noto'g'ri talqinining qurboniga aylantirdi ularni. Qurbon bo'lishdi. Bechoralar biz jihod qilyapmiz deb musulmonlarni ustiga qurol tortishdi. Albatta ularga qarshi zulm ham bo'ldi. Biz ikkala tomonni ham vaziyatini teng gapirishimiz kerak. Lekin ular islom nomidan noto'g'ri ishlarni qilishdi. Endi o'sha jigari kasal, mana bu hasadgo'y, battar bo'g'ur, o'liging chiqqur, ya'ni men buni jismoniy ma'noda aytmayapman. Shu nima deb gap tarqatyapti? Menmish Zayniddin Asqarovni jiyanimishman. Zayniddin Asqarovga mutlaqo qarindoshligim yo'q, ya'ni bugungi qonun doirasida. Lekin tarixiy odam alayhissalomdan to'g'ri qarindosh bo'lishimiz mumkin. Bir jihatdan odamning farzandi u ham. Lekin uni menga qarindoshlik joyi yo'q. Uni ko'rmaganman, gaplashmaganman. U faoliyatlari davomida shu YouTube'da ko'rganman uni. Kuzatardik oldin, ya'ni o'sha 99 dan keyingi hodisalarda uni nomi maydonga chiqqan. Qarindoshligim yo'q. Farazan qarindoshligim bo'lgan taqdirda ham mening fikr dunyo qarashlarim unga zid bo'lganligi uchun bir insonning jinoyati sababli uning qarindoshlari qamalmaydi. Hasadgo'ylarga aytmoqchiman, qonun, huquq, ya'ni ustuvor bo'lgan davlatlarda unday qilinmaydi. Lekin real hayotda Zayniddin Asqarov bilan qarindosh emasman. Bu gapni kim chiqargan birinchi? Bu gapni Kamoliddin Yo'ldosh degan sunnat inkorchisi chiqargan, besunnat. O'zi Yevropada turk sayramda jihod qilamiz biz deb Qozog'iston hukumatini ag'daramiz degan faoliyatini boshlaganda Qozog'iston KNBsi buni tazyiqqa olgan, ya'ni ta'qibga olgan, qochib ketgan. Qochib Turkiyada ko'p xiyonatlarni qildi, hozir Yevropaga ketdi. Shu uning O'zbekistonga sunnat inkorchiligi fikrlarini tiqishtirayotgan paytida qarshisida bizni ko'rdi. Biz unga keskin raddiyalar berdik. O'zining nabirasiga uylanishlikni halol sanayotgan charlatanlardan ekanligini isbotlab berdik. O'shanga faoliyatlar yurmay qoldi ichkarida. Keyin shunga o'xshagan hasadgo'ylarning usuli bilan menga tuhmatlar qila boshladi. Zayniddin Asqarovni jiyani Abror Muxtor Ali, nimaga uni qamamayapsizlar? Qamashinglar kerak degan. Birodarlar, mana shunaqangi montaj yoki montaj orqali shantajga urinayotgan gaplarga ishonmanglar va biz maydondamiz, bizdan so'ranglar, kimmiz, nimamiz? Biz shu yurtning farzandimiz. Bu yurtga bizni o'tay olmaydigan qarzimiz bor. Bu yurtga kelajakda bizdan keyin qoladigan avlodlarimiz bir farovon, diyonatli millat bo'lib qolishligining da'vosida yurgan odamlarmiz. Bizni radikallarga tuhmat qiladigan, bu Andijonda bitta boshida miyasini o'rniga sallasi bor odam bor. Ular aytayotgandek vahobiy deb bizni isbotlolmaysiz. Hizbiy deb bizni isbotlolmaysiz. Qandaydir siyosiy vaziyatdan foydalanib bizga tuhmat qilib yo'qotib yuborishlikka harakat qilayotganlarni ogohlantirib qo'yay. Alloh subhanahu va taoloning haqqida da'vogarmiz. Bizni o'zimizdan eshitmay tuhmat qilib yurganlarga 4-5tasini chaqirdim, kelayotgani yo'q. Aytdim-a, telefonda ham menga aytishyapti, yaqin do'stlarim, shogirdlarimiz bor ba'zilariga. Taksida o'tursa, taksi aytib qopti. Siz mahatta o'qiysizmi? Ha, Abror Muxtor Ali yolg'onchi. Nima qanaqa deyasiz debdi. Ha, yolg'onchi bilaman. Nimaga desa falon gap tarqagan. O'sha montajni ko'rsatyapti emish. Hop, montaj, bu montaj u bundan keyin davomida aynan shu gapni teskarisini gapirgan. Desa baribir yolg'onchi, men yuziga ayta olaman. Bo'ldi, bo'lmasa men aytaman Abror akaga, ko'rishasizmi desa ko'rishaman debdi. Menga telefon qildi, men aytdim, bo'ldi, olib keling shomdan keyin ofisga. Lekin kela olmaydi dedim. Yana bir so'rab ko'ring, telefon qilsa telefoni o'chgan, yo'q ana bola. Va biz bilan gaplashgan odamlarning birortasi hali orqasidan kimdir ta'qibga tushib, uni olib borib so'roq-savol qilgani yo'q. Buni ham tuhmat qilishyapti. Kela olmaslikni bahonalaridan biri bu. Ya'ni o'zlarining sharafsiz tushunchalarini bizga ilova qilishyapti. Uchinchi mulohaza Yusuf Davron masalasi. Yusuf Davronning o'sha mutlaqo islom ummatiga
zararlı bugün ixtiloflı masalalarını ko'tarayotganligini isbotladik va bizga raddiya deb aytgan gaplari aslida o'zining raddiyasi bo'lib chiqqanligini isbotladik. Yana chuqurroq kirishlikni xohlamadik chunki mavzu chuqur va buni ummatga hozirgi kunda manfaati yo'qligini e'tiborga oldik. Birodarlar, biz haqimizda kimni qanday fikrlash ixtiyori erki o'zida. Lekin tuhmat qilish bizning erk chegaragimizga tajovuz qilishga hech kimni haqqi yo'q. Shularni bildirib qo'yay dedik. Undan tashqari u Safar Kattaboyev masalasi. Safar Kattaboyev aslida birodarlarimizni ham ogohlantirib qo'yay. Provokator odamlardan ekan. Provokator degani nima degani? Fitnachi. Musulmonlarni hassos nuqtalariga ataylabdan haqorat uyushtiradi-da, keyin musulmonlar bunga chidamasdan unga javob bersa, mana meni tazyiq qilyapti, menga tahdid qilyapti degan tayt poylayapti. Shunaqa odam qonuniy jihatdan yuqorida aytgan Safar Kattaboyevga aytgan gapim qonuniy jihatdan maydonda turibman. Safar Kattaboyev aqli noqislik qilib dinga, shariatga, islomga davlatni qarshi qo'yishlikka urinayotgan odam, musulmonlarni milliy yoki diniy etnik urushlar chiqarishlikka urinayotgan odam. Bu masalalarda agar men sabr qilib turibman, menga qarshi qonuniy huquqiy tarzda nimadir yozishini kutyapman. Yozsin, qonuniy u bilan maydonda bahslashamiz. Uni muammosi yo'q. Lekin atrofdagi boshqa birodar musulmon do'stlarimizga shuni aytamanki, ehtiyot bo'linglar, bular provokatorlar ekanligi ma'lum bo'ldi. Demak, o'sha montaj qilayotgan, montajlarga ishonib yurgan yosh birodarlarimga, ukalarimga ogohlantirish, ya'ni tavsiyam, qurbon bo'lmang. Montaj o'sha qadimda musiqa bilan xalqni haq yo'ldan adashtirishga uringanlarni safidagi ish bu. Montaj qilib musulmonlarning gapini kesib, yarmini yarmiga ulab, aytmagan gapini aytdi, aytgan gapini aytmadi qilib tarqatish bu to'g'ri emas. Buni men Imom Hokimning rivoyatidan ham keltirganman. O'ta og'ir gunoh bu. Riboning eng yengili o'z onasi bilan zino qilganga tenglashtirilgan. Undan ham va arbar riba kelgan riboning ham eng yomoni, undan ham og'irrog'i bir musulmonni obro'siga tajovuz qilish. Mana shu montaj qilayotganlar xuddi shu ishni qilayotganlar. Menku alhamdulillah robbil alamin modomiki haq da'voyimda ekanman, qo'rqmayman bunaqa gaplardan. Lekin bunga ishonib o'zining hayotini, o'zining xulosasini noto'g'ri yo'nalishga va oqibatda ko'pchilikni mas'uliyatini zimmasiga olishi mumkin bo'lgan ishlariga tushib qolishligidan ogohlantiryapman. Do'stim, birodarim, bundan ogohlaning. Demak, birodarlar, shu montaj masalasi, trolling masalalariga jiddiy e'tibor bermaslik kerak gaplariga, lekin ularning troll va montaj ekanlariga jiddiy e'tibor berish kerak. Ya'ni bu yerda ikkita narsaga alohida urg'u berish kerak. Bular dindan gapirishligi mutlaqo to'g'ri emas. Din haqida xulosa yasashligi mutlaqo to'g'ri emas, chunki ularni diniy ma'noda manfaatlari yo'q. Xo'p. Menimcha Qo'yliqdagi masjidda shomni o'qisam kerak inshaalloh. Hotel Xiva Zuhra American Kama Coffee. Ha, Americano ichaman ko'proq. Doublesda ichaman, double. Ikki hissa qo'shsa deyari. Bundan achchiqrog'i espresso, bilasizlar. Espresso bilan Americano'ni o'rtasida ham bittasi bo'lar ekan. Long grammi degani bo'lar ekan. U ham ma'qul. Bismillah. Suv oqyapti ko'prikning tagidan.
Çap kol içme yapmam benimçe. Bu çap kol korunu yapsalar. 10 kol adı doğrulak bayağı. 10 kol bu. Demek Zeyniddin Asqarov'un jiyani emasman. Kamoliddin Yo'ldosh Shashbar bekorlarni 5ta 5tasini yetdi. Bu karmanalik hasadgo'y. Onasi yu, dadasi, akasi yu, dadasi o'tib ketgan. Bular ham shallaqo odamlar. Ular haqida ham bir montajni tarqatishyapti. O'sha karmanalik hasadgo'y mendan kalta yegan. Jag'iga aperkotdan tushirganman. Onam haqida haqoratli gaplarni yozgani uchun. Bu anu Dilnur emas, boshqasi bu. Keyin u o'sha onam haqida juda xunuk gaplarni post qilib qo'yibdi-da, uni onasi ham Facebookda bor, o'zini onasi. U o'sha yerda bemalol qarab o'tiribdi, ba'zan like bosadi, ba'zan o'g'lini qo'llab-quvvatlaydi. Shunga men onasini o'zini lichkasiga yoki o'ziga yozdim. Qanaqa odamsiz dedim. O'g'lingiz boshqa bir odamni onasini zinoda ayblayapti. Shunga ko'taraveradimi sizni fikrlaringiz? Shunaqa tarbiya berganmisiz? Yoki o'zingiz shunaqamisiz? Qo'shindan ottirib olganmisiz bunda? Xuddi shunaqa to'qmat qilgan menga. Degan gapimni kesib olib, o'sha falonchi jigar kasaliga abror shunaqa dedi, beparosat deb yotibdi. Bu gapni boshini oxirini bilmagan odamni o'zi beparosat. Bekordan bekorga aytmaymanki men, men unaqa birovni to'satdan kelib taqqilab tashlamayman. Lekin menga tashagan odamlarga javob berishlik haqqim. Javob berishlik haqqim. Bu haqdan foydalanmaslik ajr bo'lishi mumkin. Foydalansam gunoh bo'lmaydi. Shuni ham bilib qo'yinglar. Sizga bir odam zulm qilsa, ya'ni bu samasud masalasida emas, fikriy masalada sizga haqorat qilsa, haqoratga haqorat bilan javob bermaslik savob ish, lekin unga yetarli javob bersangiz savob bo'lmaydi unga, sizga. Lekin inshaalloh robbil alamin haqqingizni ado qilgan bo'lasiz. Sizga faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum shu ma'noda oyatlar bor. Sizga haddidan oshganlarga siz ham chegaradan chiqmagan suratda javob qaytarishingiz mumkin. Shunaqa deganman. Uni onasi ham o'sha karmanada ma'lum ekan o'zi. Shallaqlar, ya'ni oilasi mutlaqo shallaqlar. Bo'yniga yog'och taxtakachi yozib olib, hokimiyatga chiqib olib, menga nom ber, suv ber deb baqiradigan odamlar. O'g'li ham shunaqa. Bittasi Rossiyada yuribdi, bittasi qatta yurib bilmayman. Men lekin odamlarga yomonlik tilamayman. Lekin yomonlikka botgan odamlar, haliga hayotdan alamzada odamlar. O'sha alamzada odamlar hozir uxlagani joy topa olmayapti, oyoq kuygan, titirchilar yotishibdi, xullas. Bismillah. Demoqchi bo'lganim, shunga o'xshagan gaplar tarqasa, to'satdan ishonib ketmanglar. Biroq so'ranglar, boshi oxiri bor gapni. Zeyniddin Asqarov ilmli kishi bo'lganmi? Meni taxminim bo'yicha, ya'ni ilm o'qigan, lekin o'sha yetarli ilmli bo'lmagan. Chunki noto'g'ri talqin qilishgan. Islom desa qurol, qurol desa jang, jang desa musulmonlarga qarshi janglarga aralashib qolishgan ular. Hazrat Rahimahulloh o'sha Zeyniddin Asqarovni urunishlarida Zeyniddin Asqarov chetda yurgan, muxolifatda yurgan musulmon o'zbeklarni hammasini birlashtirishlikni niyat qilgan o'zi. O'sha niyatlarini kelib hazratga ham aytgan. Hazrat Turkiyada bo'lganlar o'sha paytda menimcha. Tohir yo'ldoshi olib kelaman, shunga bir nasihat qiling, birlashib harakat qiraylik degan. Hazrat aytganlarki, agar birlashib harakat qiladigan bo'lsak, shariatga ko'ra harakat qilamiz.
ilmga ko'ra harakat qilamiz. Tohir yo'ldosh qurolni tashlasin. Qurol ko'tarmasin. Jihod nomi bilan bunaqa jinoiy to'dalarni tashkil qilmasin. Mayli gaplashamiz deganlar. Tohir yo'ldosh tabiiyki, Hazratning gapiga kirmagan. Zayniddinning o'zini e'tirofi bu. YouTube'da qidirsanglar chiqadi. Keyin Muhammad Solihga, keyin Abdurahim Polatga, bir qancha odamlarga harakat qilgan. Abdurahim Polat aytganki, "Men millatchiman, millatchilikni da'vat qilmasam, Amerika menga pul bermaydi" degan. Shuning uchun sizlarga qo'shila olmayman degan. Muhammad Solih bilan ancha ish bo'lgan. Aynan shu Muhammad Solih bilan bo'lgan faoliyati uchun Zayniddin Asqarov qo'lga olingan va jinoiy javobgarlikka tortilgan. Buni huquqiy taraflari meni mutaxassisligim emas. Huquqiy taraflariga alohida baho berilgan, beriladi bundan keyin ham. Uni o'zini yo'nalishi bor. Lekin islom nuqtai nazaridan, din nuqtai nazaridan Zayniddin Asqarovlar o'z davrida o'tib ketdi. Alloh rahmat qilsin. Lekin juda ko'p o'sha o'zboshimchalikka qo'l urishgan. Xo'p, Maturidiy ash'ariylik masalasi bo'yicha ozgina to'xtalaylik. Xo'p, Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlari, sahobalar davri, keyingi tabi'iylar, tabi'a tabi'iylar davrini oxirgi namoyondalaridan Abul Hasan al-Ash'ariy, Abul Mansur al-Maturidiy rahimahumallohlar aqida masalasining imomlari sifatida maydonga chiqishdi. Ular mana shu masalalarni ko'tarishib millatning aqidasini turli xil xashaviylar, xavorijlar, jahmiylar, murji'alar, jabriylar va bir qancha o'sha paytdagi falsafiy qarashdagi tushunchalardan himoya qilishdi. Ularning bu himoyalari asosan maydonda eng kuchga, ya'ni hatto davlatga ega bo'lgan mutazilalarga qarshi bo'ldi. Tamomiy umrlari mutazilalar bilan qirpichoq bo'lib o'tdi, ya'ni ilmiy maydonda. Ular kitob yozsa, bular raddiya yozdi. Ular da'vo qilsa, bular da'voga inkor da'vosini ko'rsatishdi. Endi bugun Yusuf Davronga o'xshagan bir birodarimiz chiqyapti-da. Saudiyada o'zi holat shu. Saudiyadagi odat shu. Saudiyaning siyosati Maturidiylikni inkor qilishlik ustiga qurilgan. O'zi shuning ustiga qurilgan. Maturidiylikni inkor qilmasa, Saudiya siyosati yo'qolib qoladi. Maturidiylikni inkor qilmasa, Saudiya siyosati yo'qolib qoladi, yo'qqa chiqadi. Tabiiy u joyda holat shu. Endi o'sha gapni tarqata yuribdi Yusuf Davron. Lekin da'volarini e'tibor qilsangiz, darsini hammasini boshida bir xulosani aytibdi. Maturidiylar adashgan, mana bu matnga ko'ra deb matnni o'qib noto'g'ri talqin qilyapti. Bir aqlli odam turib so'ramayapti, Maturidiylar kim bilan raddiyalashgan? Maturidiylarning umri nimaga sarf bo'lgan? Nima uchun ularni o'zining tarixida Maturidiy deb atalgan? Hech kim savol bermayapti. Ularga hech kim savol bermayapti. Lekin Maturidiylar o'sha Mu'tazilalarga qarshi kurashgan axir. Mu'tazilalarga qarshi kurashgan odam o'zi Mu'tazila bo'ladimi? Imom Ash'ariyni Mu'tazila deyishlik ehtimoli bor. Ya'ni kishining mu'tazilalik hayotlari bor. Umrlarining bir qancha muddatda 40 yil mu'tazilalikda kechgan. Lekin mu'tazilalikdan yuz o'girib va tamomiy qolgan umrlarini mu'tazilalikka qarshi raddiyalarga sarflagan odamni qaysi insof bilan, qaysi aql mantiq bilan odam bular mu'tazilalar bilan bir xil deydi? Bu savolni beringlar axir bu tarixda mutawatir gap bu. Qanaqasiga Ash'ariy Mu'tazila bo'lish mumkin? Men avvalgi darsimda aytdim, ba'zi masalalarda muvofiq kelib qolishi mumkin bo'lgan narsalar bor. Ba'zi masalalarda. Masalan deylik, o'sha zohir kalimasi, zohir, zavohirlar yaqinni ifoda qiladimi degan masalada Mu'tazilalarning bir guruhi, ichidagi bir jamoasi yaqinni ifoda qiladi degan. Mana shu masalada Ash'ariylar bilan Mu'tazilalarni bir mazhabi muvofiq kelib qoldi desa u Mu'tazila bo'lib qolmaydi u.
Ben bunun misalini saddaraq düşünmüş için ettim. Mutezileler 5 vaxt namaz okuşluğunu farz deyip biledi. Bana bu meselede ahli hadisler ile muvafiq desem. Ahli hadisler mutezile bu kadar mı? Yok, bu miydi? Bu miydi o? Bana şimdi okuşluğun üsül bilen aldı yaptı. Yusuf Davron'un taktikası, yani urunuşu şundan ibaret. Hop, seferde her daim namazın cemleş doğrusu soruşa uğradı. Hanefi mezhebi de biraderler, bizim mezhebimizde, seferde, asıl kaide namazını cemlenmeydi. Umumi seferde namazını cem okulmaydı. Uzun vaxtıda okuladı. Seferde cemleş doğrusudaki hadisler çi dese, bizim Hanefiler bu hacge alakadar hadisler değildi. Hacge alakadar. Hacde o şey asır bilen, peşin bilen asırını, şan bilen kutlanını cemleş meselesi var. Müzdalife'de, o şey Arafat'ta, yani hacinin rükulları orası da var bu. Lekin bunu umumi seferge bizim mezhep olmayan. Başka mezhep ulamaları, hasreten Şafii mezhebi ulamaları, sefer o şey asır bilen şan, peşin bilen asır şan bilen hutbanını cemleştik ki ruhsat beredi deyişedi. Bu meselede biz her kim özünü mezhebiye ergeçkeni yakışı. Biz Hanefimiz seferde farz namazlarını cemlemeyimiz. İslam Akademisi'de hem ders verişiniz mümkün mü? Talebelerden iltimaslı yaptılar. Elbette mümkün. Biz sohbetlerini müşteri yapmaz. İnşallah resmi, yani avraklar, resmi tescilliler akıbette Allah nasip kılsa akademiye ötüşümüz mümkün. Bu bizni uşa teklif tavsiyelerine münasebetimizge bağlı yani. Hizmet inşallah her şeyine hizmet. Seferde sünnet namazı okuladı mı? Her daim şu savalı yana kaytaladı. Uzu adette mukim adamlarga 12 rakatlik farz atrafıdaki sünnetler sünneti ravatıp değildi. Farzlarga daim koşup okuladıken muakkede sünnetlerdi. Yani şu muakkede sünnetlik makamı seferge çıkkanda düşedi. Sünnetliği düşüp olmayıydı. Sünnetliği sünnet. Sünnet namazını farzlarının atrafında okula uğradı musafirlikte ya. Lakin ravatıp bu miydi? Yani muakkede sünnet bu miydi? Bu ne demek gene? Bir malal bulsa okuyu bırasız de gene. Gestinizse ki bağırdıyız, çüştüyüz, yoldasız. Hiç cahaya şaşmayıpsız. Bir malal sünnetlerine okuş imkaniyeti var. Okuyu bırasın. Namazını okuma değişlik doğru mu? Var, sünnette var o. Lekin şaşılıp durgan adam, imkaniyeti tezrak bir manzilge yetişlikten takaza kıyan adam, o sünnetini okuması zararı yok. Çünkü muakkedemez o. Şam buldu. Ben mana bu joydagi İslam Ota Mescidi'ye geldim. Şam'da mana şu joyda okuvasan, Allah nasip kılsa, Şam'dan keyin perivarga karab yüremiz. Perivar açık yokligini bilmedi ya. Biz buradan koşulup durgan biraderler. Narsamızı özgertirip üç marta aksisi uruşluğunu özgertir olmadık lakin. Bu sitatları biledigerler biledi. Bismillah.
Maşallah. Masjid oldu boşnaga tole. Göstermesin yurtimizda namaz, ibadet, e'tibor, ehtirom ancha joyda. Odamlar namozlarini juda e'tiborlik ya'ni ibodatlarini qilishyapti. Alloh taolo o'zi qabul qilsin. Alhamdulillah yo'l ochiq ekan. Yuring, yuring. Yuring, birodar, bizga boshlaga joy. Ashatga qo'ysak bo'ladi mana. Ha, sitatani bilishar ekan, iqtibosi. Qayerdan kelgan ana? Inshaalloh. Polatga havas qilmaymiz, to'g'riroq. Polat bizga havas qilsin. Polatning kinosini ko'rgan odamlar o'sha Polat kinosidagi obrazlarni hayotdagi odamlarni ham o'qishlikni, o'rganishlikni tavsiya qilaman. Kinoning reallik ya'ni statusi juda oshib ketadi. O'shanda siz juda ko'p narsa olasiz. Polat Alamdar o'zi Alamdar. Bar ya'ni bayroqdor degani. Polat Alamdar obrazi hayotda Abdulloh Chatli degan odam. Abdulloh Chatli yozib olsanglar, ko'rsanglar bo'ladi. Chaqir Alovuddin Chakichi. Alovuddin Chakichi tirik hozir Turkiyada. Abdulloh Chatli tirikmas, o'tib ketdi u odam. Susurlik qazosida uni o'ldirishgan. Tansu Chiller o'ldirdi degan gaplar bor. O'sha Polatni ustozi Abbos usta o'g'li Abbos amca. U ham hayotda bor. Bismillah. Hayotda ham Abbos menimcha oti o'shani. Doybey. U ham bor. Xullas, Polatning kinosini real hayotdan ishlashgan. O'shani tavsiya qilaman. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي